Assalomu alaykum. Bugun bodringda mildiyu kasalligi haqida ma'lumot berib o'tmoqchiman. Mildiyu kasalligini ilk belgilari qanday bo'ladi? Mana shu baribir ko'rib turgan bo'lsangiz, mana mayda oq dog'lar bor. Mana shularda ko'proq bilinadi, oq dog'lar bor. Mana shu eng birinchi ko'rinish belgisi hisoblanadi. Undan keyin mana bu holatga o'tadi. Ya'ni bu mayda oq dog'lar birlashib, yiriklashib mana bunday holatga keladi. Oxirgi bosqich esa mana bunday holatga keladi. Mana bu bosqich juda ham ko'p odamlar uchraydi. Bu nima deydi? Bu eng oxirgichi uji zamburug' egallab bo'lgan bargni ishdan chiqargan holat hisoblanadi. Endi bu kasallik qayerdan kelib chiqadi? Bu kasallik kelib chiqish sababi past gradus va yuqori namlik hisoblanadi. Tabiiyki gradus bilan namlik qarama-qarshi yuradi. Ya'ni gradus pastga tushadigan bo'lsa, tabiiyki namlik yuqorilab ketaveradi. Ya'ni bodringlarimiz o'zi 17-18 gradus bo'ladigan bo'lsa, normal holat. Bularda shu 12-10 gradus bo'lgan payti namligi ham 90-100 ga chiqadi. O'sha payti bu kasallik tarqashni boshlaydi. Ya'ni tarqaganda ham mana bu holat keladi. Kurash choralari, ximiya kurash choralariga e'tibor beradigan bo'lsak, bunga birinchi o'rinda Bravo 10 litrga 25 gram yoki Kaptanni 10 litrga 30 gram sepsa to'xtatsa bo'ladi. Mana bu kech qolingan variantlari, ya'ni o'tib ketgan holati. Mana birinchi mana shu barglar endi tushishni boshlagan. Mayda dog'lar bor. Orqa tomon toza. Old tomoni ham toza, lekin mayda dog'lar bor. Chunki buning mitsiliyasi mildiyu zamburug' mitsiliyasi hujayraning ichida yashaganligi sababli bu barg ustida ham orqa tomonda ham ko'rinmaydi. Faqat biz o'simlik hujayralarni zaharlagandan keyin, zararlagandan keyin ularning belgilarini ko'rishimiz mumkin. Mana shunday holatda. Mana bu holatga keltirgandan keyin barg tamom ishdan chiqdi degan hisobda. İlk belgilarda kurashadigan bo'lsak, bu kasallikni albatta to'xtatib qolish imkoniyati mavjud.